Sizningcha Zahiriddin Muhammad Boburning nechanchi avlodi bizga zamondosh? Amir Temurningchi? Taqdir azalning bitigi ila urushlar, mustamlakalar, qatag'onlardan so'ng mo'jizalar sabab Boburilarning yagona qolgan o'g'il shahzodasining hozirda yurtimizda 100 ga yaqin avlodi yashamoqda. Meni ismim Zayniddin, familiyam Mavlanov. Oxirgi tojdor, Boburiy tojdor, Bahodir shoh zafarri chevarasi bo'laman. Mirza Boburdan keyin biz 15-chi avlod bo'lamiz. Sobiqron Amir Temur Akbar bobomizdan keyin 20-chi avlod bizlar bo'lamiz. Bizlar 3-chi o'g'illardanmiz. Amir Temur, Mironshoh Mirza, Sultan Muhammad Mirza, Abu Said Mirza, Umar Shayx Mirza, Bobur podshoh, Humoyun Mirza, Akbar shoh, Jahongir Mirza, Shoh Jahon, Aurangzeb, Muazzam shoh, Jahondor shoh, Muhammad shoh, Shoh Olam II, Ali Gavhar, Akbar Soni, Abu Zafar Bahodir shoh, Shahzoda Mirhazor, Nosiriddin Mirzoning o'g'li, men 20-chi avlod Zayniddin Mavlanov bo'laman. Oxirgi Boburiy podshoning chevarasiman. ...1857'de İngilizler Hindistan'ı müstamlaka qilib olganda, ularda shunaqa shohor bo'lgan. Boburiylar urug'idan bitta ham erkak qolish kerak emas deb, bobom Bahodir shoh Zafarni Birman Rangun degan shaharga surgun qilgan. Hozir u joylar Myanmar deyiladi. Shahzodalar Mo'g'ul Mirza, Xizr Sulton Mirza, Abu Bakr Mirza, Mirza Faxriddin degan shahzodalarni otib tashlagan inglizlar. Birmada qazo qilganlar. 1862'de. Yonlarida faqat bitta tabiblari va bitta hofizlari bo'lgan, tamam boshqa hech kim bo'lmagan o'sha aldirdi. Shundan keyin endi bu Dehlida bo'lgan voqealar, men bobom ismlari Mirhazor, asli ismlari Mirzo Muhiddin, 6 yashar bo'lganlar taxminan. Buvilarimiz qo'rqib, agar buni qoldirsak, buni ham inglizlar o'ldiradi deb yashirincha 6 yashar bolani Dehlidan Kashmirga qochirib yuborganlar o'sha 1857-58 yillarda. Kashmir juda ham go'zal bir ajoyib joyda. Boburiy podshohlarini ba'zivi dam oladigan joyi bo'lgan yerda. Qarindoshlarimiz bo'lgan. Shular hindular o'sha bobomni o'sha yashirgan inglizlardan. Kashmirda u kishi madrasa tugatib, harbiy ma'lumot olganida 1880 yilda ingliz razvedkasi bilib qoladi. Bittasi tirik ekan bularni deb Dehlidan Kashmirga o'zining rezidentlarini jo'natadi. Orasi uzoq masofa. Mana shu ertaga kelish kerak bo'lsa, bir kun oldin o'sha nima qarindoshlarimiz hindlar xabar bergan. Qochmasangiz bo'lmaydi deb. Kechasi bilan Kashmir, Kobul, Mazari Sharif Termiz qilib 1880 yilda Movarounnahrga o'tganlar. Amir Muzaffar qabul qilgan bobom. Shahzodaga qanaqangi o'sha paytdagi imtiyozlar bo'lsa, hammasini mavjud qilgan Amir Muzaffar. Yer, suv bilan juda ham katta yerni vaqflab bergan. Yana uning ustiga bobomga o'sha paytdagi eng katta harbiy unvonlardan general unvonini bergan. Amir Muzaffar, Amir Abdulahad, Amir Said Olimxon davrida o'shalarning xizmatini bajarganlar. Zayniddin Mavlonovni otasi ajdodlari Avrangzeb va Shoh Jahonga o'xshatardi. Mamlakatimizda bo'lgan Hindiston elchilari ham uni bir ko'rishda Boburiylardan deb e'zozlashgan. Ammo 1990 yillargacha bu oila Temuriy shahzodalar avlodi ekanligini sir saqlashga majbur bo'lgan. 1896 yilda o'sha Buxoroda men adam tug'ilganlar ismlari Nosiriddin Mirza. 1920 yil revolyutsiyagacha, inqilobgacha Mir Arab madrasasini tugatganlar va fitratlar bilan birga o'sha fitrat o'qishdan ancha katta bo'lgan. O'sha Turkiyada odam o'qib kelganlar. Amirlikda juda ham katta bir lavozimga ega bo'lganlar degan menga hujjatlar bor. 1917 yilda meni o'sha bobom Shahzoda Mirhazor qazo qilganlar. Qarshidan 37 km Mushqoqi degan bir joy bor ekan qishloq. Hozir Qamashi qishloq deyiladi. O'sha Mushqoqida qazo qilganlar. Buni men o'sha arxivlarda o'tirib shu bitta hujjat topdim. Ancha vaqt ketdi bunga o'sha Mushqoqini anaqa topishimga. Keyin menga bu ishlarga yordam bergan marhum Poyon Ravshanov, professor, doktor nauk, Qarshi universitetida kafedra mudiri edilar.
o'sha kishi menga yordam berdi-da, bobomning qabrlarini topdik bizlar. 17 yilda adam uylanganlar, o'sha Hadiya begimga Buxoro amirining Qushbegisi bilan bobom quda kirishganlar. 25 yilda o'sha aslidan akam tug'ilganlar. 20 yilda o'sha inqilob bo'ladi. 30 da quloq qilish kampaniyasi boshlanadi. Shularning ichidan meni padar buzrugvorim Nasriddin Mirzani o'sha paytda Mirza cho'l deymiz, hozir Toshkent oblastini Bayovut degan joyga surgun qilgan o'sha paytda. Meni adam o'sha paytda 33 yoshda bo'lganlar. 1930 yilda. Keyin 37 yilda o'sha qatag'on boshlanadi. 37 yil 3 dekabr onam aytib berganlar. Darvoza deydilar, taqqiladi. NKVD'dan 4 ta odam kelgan. Uyimizda tokchalarda kitoblar bo'lgan, eski anaqalar. Arabiy, farsiyda yozilgan nima yoki bo'lsa, kitob, Qur'on, boshqa narsalar, hatto shajaramiz hammasini yig'ishtirib qopga solganda olib ketgan. O'sha bizda Boburnomani eski nusxasi ham bo'lgan. Onam yig'lab aytardilarki, bundan 400 yil oldin chopilgan Boburnoma bor edi. Ularni ham hammasini olib ketishgan. Arxangelsk degan joy bor. 8 yil odam o'sha qamoqni o'tib kelganlar 8 yil. Bu orada 42 yilda akam, aslidan akam urushga ketganlar, qaytib kelmaganlar. Shu bilan dom daraksi yo'qolganlar. Keyin biz mana 20 yilda topdik. Kursk ostonalarida qazo qilgan ekanlar. Adam qamoqdan qaytib kelganlardan keyin katta onam o'sha paytda yoshlari 41 yoshda bo'lganlar. Go'zal onam, shunday go'zal onam deb bukilib qolganlar. Endi mendan boshqa zurriyot bo'lmaydi deb katta onam o'zini akasini qizini adamga eriga nikohlab berganda 47 da opam tug'ilganlar. Tiriklar 50-yinchi yildan 14 avgustda men tug'ilganman. 51 yil mayda sinim Oliy toifadagi doktor Aziz Xo'jayevda sinim tug'ilgan. 53-da ukam, xullas 5 o'g'il, 3 qiz bizlar hammamiz o'sha ikkinchi onadan qolganmiz, Boburiylar avlodi. Onam rahmatlik, shunday farsiyda bir so'z bor. Jonma zeb deydi. Jonma degani chopon, zeb degani yarashadi. Meni bolamga chopon yarashadi dedilar. Adam nima dedilar? Yo, bu jonma zeb emas. Bu Avrangzeb dedilar. Men u payt tushunmasdim nimaligini. Shohjahon Avrangzeb dedilar-da. Yaxshi ko'radilar odam endi. Hamma kim o'zini farzandi deyman qara. Shunaqa nimalarimizni o'xshatardilar o'sha bobomga, o'sha Shohjahon bobomga. Meni ko'proq bobom Shohjahon, Avrangzeb Akbar shohga o'xshatishadi. Adam shunday bobom Avrangzebni nusxasi edilar. Qizlarim, 3 qizim bor. Endi xuddi rassom chizganday Mumtoz mahalli nusxasi. 60 yil 10 yasharmanda. O'sha paytda katta onamga shunaqa bir endi nima bo'lganman unchada savol berganman. Onajon, nimaga adamni uylantirgansiz deganmanda endi. Desam, onam aytdilar, agar unaqa qilmasam sizlar bo'lmasdingizlar. Podshoning urug'i qolmasdi. Men o'z ajdodlarim oldida vazifamni bajardim. Sizlarni xudoga topshirdim deb aytganlar. Ana shu gaplarni men marhum yozuvchimiz Pirimqul Qodirovning uylariga borib kelardim. U kishiga men shu gapni aytib berdim, mana shu bo'lgan voqealarni. U kishi menga shunday dedilar. Obbo, agar men bilganimda dedilar, meni asarim 1000 barobar boshqacha bo'lardi adangni ko'rganimda. Chunki adam nimani ko'rganlar-ku, saroyni. Keyin shu onam to'g'risida gapirib berganimda u kishi menga aytdilarki, Mulla Zayniddin dedilar. Hadiya begim dedilar. Timuriy malikalarga xos udumni bajargan. Dushmanlar o'qlari Boburiylar avlodini yo'q qila olmadi. Lekin ajdodlardan meros sifatida o'tib kelayotgan juda ko'p moddiy va ma'naviy boyliklar, hujjatlar turli siyosiy tuzumlar natijasida yo'qoldi. Zayniddin Mavlonov esa Boburiylarning faol avlodlaridan biri sifatida ajdodlari haqida kam bo'lsa-da, arxiv hujjatlarini jamlashga erishdi. Odam ko'p kelib ketardi bizning uyimizga. Bir 5 6 ta odam doim uyimizda bo'lardi-da. Qozon, Ufa, Kavkazdan kitob olib kelishardi o'sha paytlar. Mana 55, 56, 57, 58, 59 yillarni bilaman-da. 59 yil dekabrda adam qazo qildi, 14 dekabrda. Shu kitobni olib kelishardi, ular kitobni nima qila olmasdi, sharhlay olmasdi. Adam sharhlab berardilar. Undan ham boshqa mana shu Toshkentdan din nazoratidan 2 oyoqlari protezdi, 1 qo'llarida sakvayaj, chamadonga o'xshagan narsa. 2 qo'llarida chamadon, to'la kitob. Bitta odam doim olib kelardi mana shu 55, 56, 57, 58, 59 yillar. Har 10 kunda o'sha odam paydo bo'lardi.
adam o'sha kitoblarni hammasini ko'rib, ichiga yozib, sharhlab din nazoratida bo'lgan juda ham katta ko'p kartotekasini tuzganlar. Undan ham boshqa uyimizda har kun kechqurun soat 5 dan 11 12 gacha kitobxonlik bo'lardi. Adam farsiy, turkiy, arabiy kitoblarni o'qib, tarjima qilib berardilar. 50 ta 60 ta odam yig'iladi. Faqat kitobxonlik. Ana shu narsalarda shunaqa muhitda biz katta bo'lganmiz. Bizlarning ichimizda harbiy ham bor, rassom ham bor, quruvchilar bor, katta quruvchilar ham bor. Navarlarimiz ichida anaqalari bor. Endi shu Mirza Boburni farsiyda shunday bir anaqalari bor. Ma'nosi o'qib sizlarga aytib beraman. Boz gardat ba asli xud hamachiz, zari safiy nuqray arziz deganlar. Har bir narsa o'z asliga qaytadi. Sof oltin, sof oltin, kumush kumush, qorg'oshin qorg'oshin bo'ladi deganlar. Har oy 2 kun qizlarimni anaqa navarlarimni yig'aman, shu katta qizimning uyida Boburnomani boshidan o'qib hammasiga bittadan-bittadan tahlil qilib boraman. Yo bo'lmasam, ana shu men farzandim, navarlarim tug'ilganda, ana shu uyimda nima qilingan katta bir devorda bobolarning shajaralari bor, rasmlari. Bu anaqa bobong, bu bobong deb shuna qilib takrorlaymanda shuni. Ular endi shunda o'ziga tushuncha paydo bo'ladi. Shunday. Xuddi shunday bizga ham shunaqa tarbiya berilgan. Hozircha yurtimizda yashab kelayotgan boburiylar ichida ajdodlari singari shoirlar, yozuvchilar yo'q. Ularning aksariyati zamonaviy kasb-hunarlar egasi, lekin oilada boburxonlik an'anasi yo'lga qo'yilgan va avlodlar ta'lim-tarbiyasiga jiddiy e'tibor qaratiladi. Hattoki uyimizda shunaqa yozilmagan qonun bo'lgan. Hatto qo'shni ham bilish kerak emas. Biz borligimizni, Temuriy ekanligimizni hech kim bilish kerak emas. Buni og'zini ochmanglar deganlar. O'sha paytda bunaqa bo'lsa, hozir mana men farzandlarimga, navarlarimga, hammasiga shu Temuriy, Boburiy ekanligimizni har kuni, har soat o'qitirib ana qilaman. Bizni qiladigan ishimiz, bizni ana odobimiz, bizni anaqamiz qanaqa bo'lish kerak, ularga xos bo'lish kerak degan ma'noda kim ko'ribdir ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik. Kimki andini yaxshi yo'q, ko'z tutma andini yaxshilik. Gar zamonni naf qilsam, ayb etma ey rafiq, ko'rmadim hargiz netay bu zamondan yaxshilik. Dillarvolarning yomonlik keldi mahzun ko'nglima, kelmadi hech jonimga oromi jondan yaxshilik. Bor elga yaxshilik qilgilki mundan yaxshi yo'q, kim degaylar, dahr aro qoldi falondan yaxshilik. Yaxshilik ahli jahondan istama Bobur kibi, kim ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondan yaxshilik. Boburning go'zal she'riyatida vatan qadri, yaxshilik kabi ezgu g'oyalar doimo ulug'langan. Uning avlodlari ham shu asosda ulg'aygan va kamol topmoqda. Bobur shaxsi, merosi xalqimizning bebaho xazinasidir. Uning avlodlari ham zamondoshlarimiz ekanligidan faxrlanamiz. Dunyo tamadduniga ulug' shaxslarni yetkazgan zaminimizdan yana ko'plab Boburlar, Temurlar, Ulug'beklar singari olim va ulamolar chiqishiga shubha yo'q.